Har shahriga 3-chi bitta tumanimizga zamonaviy ko'p qavatli 6-ta uyimizga ko'p qavatli uylarga issiqlikni ta'minlanadigan zamonaviy qozonxona olib kelindi va o'rnatildi 2020 yilda. Kelajakda issiqlik bilan uzluksiz ta'minlanadi. Albatta, kunlarning soviy boshlashi bilan aholining issiqlik manbayiga bo'lgan talabi ortadi. Talabni qondirish uchun esa qozonxonalarning barqaror ishlashi talab etiladi. Sinov tariqasida o'rnatilayotgan mazkur qozonxona mutaxassislarning ta'kidlashlaricha gaz va ko'mirda ishlay olarkan, ya'ni gaz ta'minoti uzilgudek bo'lsa, bemalol ko'mirdan foydalanish mumkin. 2020-2021 kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida Uy-joy kommunal vazirligi mablag' hisobidan 506 million pul ajratilib, ushbu mablag' hisobiga shaharimizdagi 8-ta qozonxonalarni ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda 3-Mitti tumanidan Nuriston mahallasida mana yangi qozonxona o'rnatib, 6-ta ko'p qavatli uy, 351 ta xonadonga issiqlik bilan ta'minlash mo'ljallangan. Kelgusida yana ham Qarshi shahrini 694 ta uyni issiqlik bilan ta'minlash maqsadini qo'yganmiz. 2021-2022 yillarda ko'p qavatli uylarni issiqlik bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Qashqadaryo viloyat issiqlik manbai davlat unitar korxonasi tomonidan Qarshi shahridagi Giyolik Nurafshon mahallalarida ayni vaqtda quvurlarni tortish ishlari amalga oshirilmoqda. Men mana shu mikrorayonda 36 yildan beri yashayman. Oldinlari bu mikrorayonimizda ancha o'zgarishlar yo'q edi. Hozirga kelib mana mustaqillik davrida o'zgarishlar boshladi. Mana bu yo'laklarni to'g'irlab, podvallarni tozalash, tomlarni qayta ta'mirlash. Mana bugungi kunda issiq suvlarni olib kelishyapti, atapli qish mavsumiga tayyorgarlik qilishyapti. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik doirasida nafaqat issiqlik manbai, balki ko'p qavatli uylarning tom va yerto'la qismlarini ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda uylarimizni yerto'la quvurlariga to'liq almashtirdik. Viloyat hokimligimizga, shahar hokimligimizga, issiqlik manbaylarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sababi hozir aholini o'ylab, bizni hududimizga issiqlik quvurlarini olib kelib berishmoqda. Xudo xohlasa, biz qishda uylarimiz issiq bo'lib, fuqarolarimiz yaxshi qishni o'tkazib olamiz deb o'ylaymiz. Ikki farzandning onasi Dildora Meliyeva ham issiqlik manbai unitar korxonasi tomonidan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari samarali olib borilayotganidan mamnun. Hozir issiqlik atapleniyalari o'tyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. Mana bolalarimizga xudo xohlasa qishda mazza issiqqina uylarimizda qishda o'tkazishga umid qilyapmiz. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Endi 10 yil oldin bilasiz, hamma atapleniya uzib tashlangan, hamma hozirgi sharoitda o'tkazilgan nima deydi? Yangi sharoitdagi narsalar bilan yashashyapman. Mana endi issiqlik manbai baribir o'rni boshqacha. Ko'kda paydo bo'layotgan oqbar bulutlar kuzning quyoshli kunlari g'animat ekanligini esga solayotgandik. Zero bu ona tabiatning ostonada qahraton payt bo'ylab turganiga bir ishoradir. Qish mavsumiga esa puxta hozirlik ko'rish, ayni kunlarning har damidan oqilona foydalanish zarur.